Assalomu alaykum, hurmatli muxlis, siz bilan g'oyibona uchrashib turganimizdan xursandmiz. Bugun biz sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan videorolikimizda Amir Temurning sirli o'limi haqida ma'lumot beramiz. Marhamat, tomosha qiling. Tarixiy adabiyotlarda Amir Temurning vafoti bilan bog'liq sabablar deyarli bir-biridan farq qilmaydi. Uning 1405-yilning 18-fevralda bosh shamollashidan vafot etgani fakt albatta. Lekin vaqt o'tishi bilan uning o'limi haqida turli fikrlar vujudga kela boshladi. Masalan, tadqiqotchi Hamdam Soqiyevning Amir Temur saltanatida xavfsizlik xizmati nomli kitobida aytilishicha, Amir Temur zaharlangan. Kitobda 1404-yilda Samarqandda 9 yildan beri Xitoy imperatori elchisi vazifasini o'tab kelayotgan Fu Anning shubhali harakatlari haqida aytiladi. Asarda yozilishicha, Amir Temurning maxfiy josusi Fu Anni kuzatgan. U bozorda tez-tez xitoylik savdogarlar bilan uchrashib turgan. Bundan nima maqsad ko'zlanganini anglash qiyin emas. Xitoylik elchilar so'nggi kunlarda bezovta bo'lib, tez-tez sohibqiron bilan uchrashishni talab qilishgan. Ular Amir Temurning Xitoyga yurishidan xabar topgan bo'lishsa ajab emas. Buni aniqlash uchun Amir Temur o'z josusini ishga soladi. Bazimlardan birida Amir Temur Xitoy elchilariga o'zi soqiylik qilib, ichimlik uzatib turgan. Tez orada mast bo'lib qolgan elchilarni saroy tashqarisiga olib chiqishgan. Amir Temurning ishorasi bilan josuslar elchilarni xoli joyga olib ketishadi. Josus Maqsudbek soqiylikni o'z qo'liga oladi va elchiga sharob qo'yib berib, uning rejasi haqida so'raydi. Mast bo'lib qolgan elchi Amir Temur qachon Xitoyga yurish qilishini bilish va u Pekinga yetmasdan uni yo'q qilish vazifasini olganligini aytadi. Lekin buni qanday amalga oshirishlarini aniqlashni imkoni bo'lmagan. Amir Temur bir necha kun oldin Saroymul xonim bilan suhbatlashgan edi. O'shanda katta malika aytishicha, sohibqiron soch oldirib bo'lgach, tetik va bardam holda chodiri tomon yo'l olgan. Ichkariga qadam bosganida dimog'iga badbo'y hid urilgan. Shundan so'ng badaniga qaltiroq yugurgan. Bu qaltiroqni ikki kosa sharob ham bosa olmagan. Kitobda yozilishicha xitoyliklar uni gulzahar bilan zaharlagan bo'lishlari mumkin. Bu qanchalik rost yoki yolg'on, buni kitobni o'qib o'zingiz xulosa qilasiz. Ammo buyuk sohibqironning o'limini tezlashtirgan boshqa omillarni ham eslab o'tish maqsadga muvofiqdir. Ibn Arabshohning yozishicha, sovuq natijasida Temur ibrida kasalligiga chalinib, uni daf etish uchun tabiblar tavsiyasi asosida tarkibida istadigan moddalar, xushbo'yliklar va rezavorlar bo'lgan xamir arag'ini iste'mol qilgan. Tarixchi Xondamirning ham fikricha, Temurning o'limini araq ichimligi tezlashtirib yuborgan. Bu haqda u o'zining Habib Ussiyar asarida shunday yozadi. Sohibqiron shu asnoda araqqa rag'bat ko'rsatdi. Unga javhar keltirishini buyurdi. Ko'rinishidan suvdek bo'lsa ham sifati jihatdan olovdek suyultirilgan billur edi. Oli nasab sohibqiron ikki kecha kunduz araq ichdi, ammo aslo ovqat yemadi. Shuning uchun uning mijozida o'zgarish yuz berdi. Bu o'zgarishlarni tabiblar xumor belgisi bo'lsa kerak deb tushundilar. Yana unga bir ikki qadah berdilar. Harorati biroz taskin topdi. Ammo vujudi tabiatiga sharob ta'sir qildi shekilli, issig'i yana ko'tarildi. 810-yil Shabonning 3-chi chorshanba kuni mushkul kasallik og'irlashdi. Sohibqironning kasali va uning o'limiga ko'p miqdordagi iste'mol qilingan araq sabab bo'lganligi haqida yana o'sha davr tarixchisi Hofiz Abro ham yozadi. Garchi rasmiy tarixchilar Sharafiddin Ali Yazdiy, Abdurazzoq Samarqandiy va boshqalar bu haqida hech narsa yozmasa-da, bu bir-biriga bog'liq bo'lmagan 3 tarixchining bir xil yozishi yuz bergan voqeaning to'g'ri ekanligiga dalildir. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan tarixchi.uz kanali bo'ldi. Biz bilan qoling.